Sen ham o'zga yurtda ishlab ko'rdingmi? Och qolib, qattiq non tishlab ko'rdingmi? Erkak bo'lib, ko'zing yoshlab ko'rdingmi? Eh, musofirni yomon deganlar, yoqasi oqarmas deb g'iybat qilibsan, kosasi oqarmas deb rosa kulibsan, essiz, essiz gunohlarga botib yuribsan. Eh, musofirni yomon deganlar, sovuq kunda tinmay ishlab ko'rdingmi? Bola chaqa oilang tashlab keldingmi? Musofirni yomon deb yaxshi bo'ldingmi? Eh, musofirni yomon deganlar.